Opa Single Kızlar serialı haqida bugün sizlerge qısqali ma'lumotlarni taqdim etishga harakat qilamiz. Videoni oxirigacha ko'rishingizni tavsiya qilamiz. Video davomida Opa Single Kızlar serialı haqida qısqali ma'lumotlarga ega bo'lasiz. Videoni boshlashdan avval videoga like bosib qo'yishni unutmang. Kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqchaga bosib qo'ysangiz, bir-biridan qısqali ma'lumotlarga ega bo'lasiz. 25 maydan boshlab Milliy TV telekanali orqali efirga uzatiladigan Opa Single Kızlar Türk seriali ilk bor Türkiye'nin Star TV telekanalida 2019-yil 27-yanvar kuni efirga uzatilgan. Opa Single Kızlar seriali 2 fasıldan iborat bo'lib, jami 21 qismdan iborat. Serial o'rtacha 130 daqiqadan iborat. Serialning so'nggi qismi 2019-yil 8-oktyabrda efirga uzatilgan. Janri drama bo'lgan serial İstanbul'da Gold Film tomonidan suratga olingan. Serial Faruk Turgut tomonidan ishlab chiqilgan. Bastakor Aytekin Otash. Serialning ilk qismi 3 million marta tomosha qilingan. Serialning bosh rolini taniqli aktyor Mehmet Aslan Tuğ ijro etgan. Google so'rovnomasida ishtirok etgan serial kuzatuvchilarining 89%iga serial yoqgan. Video yoqgan bo'lsa like bosing, kanalimizga obuna bo'lsangiz, Opa Single Kızlar seriali aktyorlari va aktrisalari haqida qiziqarli ma'lumotlarga ega bo'lasiz. Kommentda fikringizni yozib qoldiring. Telegram kanalimiz orqali esa siz yangi videolar haqida ma'lumotga ega bo'lasiz. Manzil kommentariyada bo'ladi. Xayr, salomat bo'ling.